Instagramda абсолютно любой blog yuritadigan qiz. Qizlarjonlar, ishonmaysizlar. Sephora'dan заказ im keldi. Sephora'dan. Увлажнитель ini qaranglar, Sephora'ni, qizlar. Qizlarjonlar, qo'shimchasiga menga ватный tampon ham jo'natib yuborishibdi. O'zi tampon boshqa narsa emasmidi? O'rtoq! Qizlar, men shunaqa hayron qolyapman hozirgi erkaklarga, bilasizlarmi? Menga bir qiz личка mga yozibdi. Men erimni uyida turaman, ota-onasi bilan kuniga ikki mahal choy damlab beryapman, qiynalib ketdim deb yozyapti. Nima, biz qizlar sizlarga qulmizmi? Erkaklar hozir abuser bo'lib ketgan. Abuser. Yashashni tanla, kurashni tanla. Chidash kerak deydi kurashmaganlar. Chidashni emas, yashashni tanla. Qizlarjonlar.